Qani edi hozir oldinda bo'lganda edi, yana bir marta sikkizsam edi. Uyg'onib ketmadim. Rostdan men qizligimda olgan haqida aytib beryapman. Jinnimisiz, men lablarimdan shunaqangi o'pgan, lablarimdan shunaqangi o'pgan. Amimdan yalab bergani haqida aytib beryapman. Ikkita putimni ko'tarib menga aytdi. 69 poza qilamiz, senga o'rgataman dedi men erim. Keyin men aytdim, qanaqa bo'ladi desam, короче dedi, ikkita oyog'ingni ko'tarib yot dedi. Birinchi men seni yalayman dedi. To'xtab turing. Men bo'shanganim haqida aytib beryapman. Oyog'ingni uzanib dedi, oyog'ingni uzun qilib yot, ko'zingni yumib yot dedi. Xo'p dedim. Adyolni ko'zingni yumib yot, umuman ko'zingni ochma dedi. Xo'p dedim. U kallasiga bunday adyolni o'rab oldi, adyolchani shunday kallasiga o'rab oldi. Qishning kuni men ko'rmadim. Sekin-sekin tili issiq, issiq tilini sekin-sekin men teshigimga qarab tiqdida, tilini pastdan tepaga, pastdan tepaga qilyapti. Issiq ko'zim yumib yotibman, shunaqangi yoqayapti, shunaqangi yoqayapti. Shunaqangi kayf qilyapman. Endi ishoninglar, shunaqangi odamzodga yalasa baribir ham yoqar ekan. Yalash baribir boshqacha bo'lar ekanda, ishoninglar, yalash. Давай akalarim, bo'linglar bir mazza qilaylik jonlarim. Xohlayapman jonim mazza qilishni asallarim. Shunaqa qilib 3 marta, 4 martalab bo'shantirib qo'yganda meni. Bo'linglar akalarim, bir bo'shanaylik jonlarim. 95lik, 251, 99, 19. Bo'linglar akalarim, o'tib olamiz. Dangalga dangalman, mardga mardman. Omlarimdan yalatib, yalatib qilib beraman akalarim. Jonlarim mani, давай asallarim. Real qayerdan kerak asalim sizga? Давай akalarim, ehtiroslaringni uyg'otib qilib beraman. Kim bo'shanmoqchi bo'lsa 91 251 99 19 raqamga o'tib olamiz. Amim tor, ko'tim katta katta. Emchagim katta asalim meni. Давай akajonlarim, ana shu erim bilan qilishganday qilishmoqchiman sizlar bilan. Yomon qichyapti, sovuqda zo'r ketadi-da, ko'rpani ichiga kirib, adyol ichiga kirib olaman-da. Asalim 50 ming so'm tashlang, xohlagan narsangizni qilib beraman. Qancha debdi? O'zbekka 50, Rossiyaga 400 rubl jonim. Vannaga kirib yasamalar bilan bo'shantirib beraman akalarim. Qani bo'linglar, qani? Rasm boshqa rasm turibdi-da, bitta video tarangchi. Bo'linglar akalarim, 95lik 251 99 19 raqamga o'tib olamiz. Oppoqqina nomerni qaytaring. Nomerim ekranida jonim. Xohlasangiz dahshat videolarim bor, turklar bilan qoqishgan, yalatgan erimga har xilcha videolarim bor. Ko'timga rosa qilganda o'zi ham akalarim 95 251 99 19 raqamga o'tib olamiz. Bo'linglar akalarim, tezlashinglar. 91lik 251 99 19 raqamga o'tib olamiz. Bormi bo'shanaman, aminga tiqaman deganda bormi? Qancha debdi? Aytdim-ku, o'zbekka 50, Rossiyaga 400 rubl deb jonim. Maza qilib yasamalar bilan bo'shantirib beraman akalarim. Yasamam bor meni. Xohlasalaring ikkita videolarim ham bor, hammasi o'zimni videolarim. Kodi 95 251 99 19 raqamga o'tib olamiz. Efirda o'chirmasdan xohlasalaring o'chirib bo'shantirib beraman akalarim, o'tib olinglar.